Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Jo'rayev Izzat. Agro bozor YouTube kanalimizda sizlar bilan o'z parligimizni tanishtiramiz. Bu shu fevral oyida 15 larga ekishga tayyor qilib qo'yilgan teplitsa. Qanday teplitsa qilishni o'ylab hayron bo'lib bosh qotirib o'tirgan obunachi yosh dehqonlarimizga, havaskor dehqonlarga mana shu teplitsamizni tavsiya qilamiz. Tavsiya qilishlarimizdan eng qulayligi bu yaqinda bo'lib o'tgan shamolga, soatiga 44 kilometr tezlikda kelgan shamolga bardosh bergan teplitsa. Shu judayam shamolga judayam o'ng joyda qurilgan teplitsa. Shamolga turib berdi, salafanlar yirtilmadi, hammasi zakonni. Biz shu salafanlarni yirtib ketdi deb turgan joyimizda Xudoga shukr shamolga turib bera oldi. Sizlarga bu qancha xarajat ketgan, shu haqida qanday svarkalar bo'lgan, shular haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Bu teplitsamizga konteyner materialidan qilingan. Konteyner materialidan qilingan. Bu termiz holati, termiz tepasida yana bir qavat salafan bor. U koreyskiy salafan, shu Oltiariq shahridan olib kelingan. Metri 36 mingdan olingan 12 metrli salafandan ketgan ikkita 50 metr salafan ketgan. Bu dugalarimizda har bir orasi 6 metrdan 12 metr, uzunligi 20 metr. Jami bo'lib 2-4 sotik. Beka ketgan mablag'ni gapiradigan bo'lsak, shu salafan termizi tomchilab sug'orishlarigacha hamma narsani olib kelib qo'yganmiz. Hamma narsasi tayyor. O'shangacha ketgan mablag' 14 million pul ketdi mana shu. Shuncha teplitsaga. Mana bu stoykalarga qo'yilgan stoykalar 13 lik konteyner materialdan qo'yilgan. Mana bu qo'yilgan shu meva osiladigan raqamimizga 9 lik va kasheylarga 7 lik konteyner listlardan olingan. Bu shu Yangi Qo'rg'on Buvayda Yangi Qo'rg'on shaharchasidan olib kelingan. Usta o'zimiz mahalladagi ustaki. Shu xizmat haqi, salafan hammasi bo'lib 14 million mablag' ketdi. Shu o'zimiz mehr bilan qildik va shamolga turib bera oldi. Eng asosiysi biz juda ko'plarni ko'rdik, temirigacha ko'tarib tashladi, salafan qolib. Eng asosiysi biz xursand bo'lganimiz salafanimiz, teplitsamiz shamolga turib bera oldi. Juda ham shamolga o'ng. Hozir men sizlarga teplitsamizni tashqi tomondan ko'rsataman. Mana shu holatda 12 metr, 6 metrdan bo'yi 20 metr. Mana shu ketgan pul shu 14 millioncha bo'ldi. Kasheylarimiz har bitta shu kapalakni orasi 1.90 dan. O'zimiz qilganimiz uchun 1.90 dan tushdi. Yaxshi baquvvat bo'ldi stoykalar. Men hozir tashqarisidan ko'rsataman. Teplitsamiz shu mana bu shu qalampir ko'chat Begomskiy ekilgan. Bu sovuqda qolib ketib, shuncha yaxshi o'zgarmay qoldi. Buni ham ko'rsatib boramiz. Xudo xolasa beka shu bolgarskiy kishinet bor. Yerimiz tayyor, shu traktorlarimiz ovdarib hamma narsani go'nglan solib talqon qilib tashlashdi. Mana bunisi 40-60 qilib morzoli proba qilib ko'rdik. Endi hozir menimcha 70 ga 40 qilib ekib ko'ramiz. Xudo xolasa ularni hammasini videoga olib asta-sekin chiqarib boramiz. Biz shu yosh dehqonlarimizga tushunmay turgan, qiynalib turgan, qilsam bo'larmikan, yo'qmikan deb turgan har bitta obunachi va dehqonchilikka qiziqadigan do'stlarimizga tavsiya qilamiz. Mana bu teplitsamizni tashqi ko'rinishi. Mana ko'rib turganingizdek, ikkita kapalak tushgan 6 metrdan, ikkita 12 metr tarnovlari. Hozir biz sizga yon qismini ko'rsatamiz.
yon ko'rishi mana bunday holatda. Mana bu tarafdan shamol endi shunaqa keladi, endi qo'yaverasiz. Bu tomoni polni dalalar, paxtazorlar. Endi mana shu shamolda turib bera oldi. Biz eng xursand bo'lgan tarafimiz shu. Biz uchib ketdi deb turdik salafandi. Yo'q, yaxshi. Mana shamolga. Men shu Tbilisi qurishimdan oldin hamma har xil tavsiya berdi. Mana bu tomon Quvla taraf bizga shu tarafdan shamol keladi. Buni yonbosh qur, bu qurishning noto'g'ri, shamolga turib bera olmaydi degan har xil gap so'zlar bo'ldi. Men har xil shu Tbilisasi bor akalardan maslahat so'rab qildim. Yo'q, shamolga qanday qurishidan qat'iy nazar baquvvat bo'lmasa umuman foydasi yo'q ekan. Shu yirtib olib ketar ekan, mana shamolga turib bera oldi. Eng xursand bo'lganimiz mana bu yerda mana ko'rib turganingiz zajim bor. Havo isib ketgan paytda babitlarini turpog'ini olib tepaga ko'taraman va bemalol havo aynaladi. Mana shu parnimizni mana shu zajimdan aynalasiga bo'lgan hamma to'rttala tomoni bemalol ko'tariladi. Mana shu meni eng xursand qilgan tarafi mana shu zajimlar ekan. Zajimimiz shu qancha ko'p zajim bo'lsa shuncha yaxshi ekan. Mana simlarimiz. Simlarni 25 ga tortganman. 25 ga qat'iy qilib tortganman. Shu zanglamaydigan simni bergan. Mana shuncha teriladi, ammo xudo xolasa zanglagan yo'q. Endi bundan keyin zanglab ketadi, men bilmadim. Lekin hozir zakon. Mana bu yerda biogomus yetishtiryapmiz. Xudo xolasa bu biogomusdan ham videolarimizni chiqaramiz. Har bittasini ko'rib borasiz. Har bittasini qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Shu ekin tagiga, har bitta ekin tagiga solamiz. Mana bu go'nglar shu biogomusga tayyorlayapmiz. Biogomusni ham Tbilisi bilan bir xil vaqtda boshladik. Mana shu o'tgan yildan boshlaganmiz. Xudo xolasa mana bitta biogomus olib, chuvalchanglar, mana bitta chuvalchanglar hozir yashillar qo'yib qo'yganman. Yashillarga уже o'tyapti. Ro'paraga o'tkazaman, ro'paradan ko'paytirib mana bitlarga solamiz. Xudo xolasa mana shu holat. Meni xatoliklarimdan bittasi mana bu fortichkani, salafanini shu jicha balandroq kesishim kerak ekan. Men shu qirg'oqroqdan kesuvdim. Mana shu shamol payti mana shu qo'yib yubordi xolos. Shu soatiga 44 kilometr kelgan shamol, bilasiz, mana bu Qo'qonda ham Bezonka zapravkalar tomlarigacha shiprlar bilan qo'ni-qo'shnimiz uchib ketdi. Xudoga shukr, lekin salafanimiz, Tbilisimiz turib berdi. Mana bunday ochiq holatlari bo'lgan taqdirda ham yaxshi svarka bo'lganligi uchun zo'r turib berdi. Shu svarka ish qilgan akamizga ham rahmat. Turib bera oldi. Endi kelajakda mana shu yerga eng asosiysi, aytmoqman, eng asosiysi bardiyor quyganim yo'q. Mana bu yergacha mana shu yergacha quyilgan, bag'da hech narsa yo'q. Quduq qilib qilingan xolos. Eng muhimi hech narsa bo'lmadi. Mana qanday Tbilisi quraman deganlarga shamol uchirib ketadi. Mana arqon ham bog'laganim yo'q. Ana endi arqon bog'laymiz, chunki kungi shamol qo'rqitdi. Salafanimiz uchirib ketdimikan deb. Shu salafanimiz tortib bergan aka aytdiki, arqon tortsangiz sim bilan ishqalanib, shu sim bilan arqon ishqalanib salafanga zarar keltiradi dedi. O'shaning uchun qilmagandim, arqon tortmaganim. Yo'q, tortish kerak ekan. Tortib qo'ysa, havo siganda olib tashlasa bo'laveradi. Xudo xolasa mana Tbilisimiz mana shu ko'rinishda. Buguncha xudo xolasa shu do'stlar, xudo xolasa keyingi videolarimizni ko'rib borasizlar deb o'ylaymiz. Asta-sekin hammasini shu dehqonchilikda Tbilisida bor hamma sir-asrorlarni hammasini asta-sekin qo'yib boramiz. Sizlar bilan birga O'zbekistonning qishloq xo'jalisini, agrosini rivojlantirishga hissa qo'shamiz. O'zimizda tajribalar o'tkazgan narsalarni kelajakda tajriba qilib sizlarga ulashib boramiz. Xudo xolasa do'stlar, bugungi shu. Sizlar bilan Agro Bozor kanalida Jo'rayev Izzat bo'ldim. Do'stlar, mana shu parniga yana savollaringiz bo'lsa, yana kamchiliklarni gapira olmagan bo'lsak, keyingi videolarimizda qo'yib boramiz. Parniki shamol uchirib ketadi, u bo'ladi, bu bo'ladi degan savollar hozirgi 21-asrda shuncha texnika rivojlangan paytida bu gap so'z o'rinlarga umuman to'g'ri kelmaydi. Chunki internetda hamma narsa bor. Mana sizlarga sinovdan o'tgan Tbilisi shu soatiga 44 kilometr tezlikda ko'tara olgan Tbilisi endi ichkaridan o'shanda videoga olmayapman. Ichkarida endi kemadaqa to'lqinlandi Tbilisi. Bironta svarkasi ko'chmadi.
bu baquvvat qilingani. Mana bu chekkalarda shu kashak ham yo'q, faqat mana bu kashaklar qolgan. Mana bunaqa qilib kashak qo'yish kerak, biz qo'ymaganmiz. To'g'risi o'shanda jichcha mablag'imiz yetmay qo'ygani sababli mana shundan bitta o'rtaga qo'yib qo'yganmiz xolos. Endi kelajakda buni X qilib mana shu atrofda har bitta burchakka qo'ysak bundan ham baquvvat bo'lar ekan. Xudo xolasa bu ishlarni ham qilamiz. Biz eng muhimi birinchi qadam tashladik. Xudo xolasa mana birinchi YouTube'dagi videomni chiqaryapman. Bu Tbilisi, Begomis Chuvalchyn va Tbilisini YouTube hammasini bir vaqtda boshlayapman, xudo xolasa. Meni o'zi eng katta orzularimdan bittasi bu biznesmen bo'lish va bu birinchi ilk qadam tashladim. Mana shu hammasi shu o'zimizni qiziqishlarimizdan bo'lib kelyapti bu Tbilisimiz. Xudo xolasa sizlarga yordam qo'limizdan kelgancha videolar chiqaramiz. Mana yerlarimiz tayyor, ekish, har bitta ko'chat qanchaga ekiladi, hammasini qo'yib boramiz. Bilmaganlarga o'rgatamiz, bilmaganimizni o'rganamiz. Sizlar bilan men Jo'ra Abzat, Agrobozor kanalida men bo'ldik. Men shu bilan videomizni yakunlaymiz. Xayr do'stlar.